Assalomu alaykum qadrdonlar, charchamayapsizlarmi? Rahmatulladagi ishimiz davom etyapti. Strapilalar bitib, abrishotga qoqish jarayoni. Xudo xolasa chiroyli bo'lib, zamonaviy tomlardan bo'lib bityapti. Arkalar o'rnatildi. Xudo xolasa ertaga abrishotkalari ustidagi hovlida ikkita arka. Ularım joy-joyiga bo'lib, chiroyli bo'lib bitdi. Mana bunaqa ayvonda tepasiga bo'lib. Xudo xolasa chiroyli bo'lib bityapti. Video qilolmadim, ko'proq ish ko'payib ketib, ozgina uzilish bo'lib qoldi. Vaqt bo'lmasdan video chiqara olmadim. Bugun 7-kun. Bitta ish kunda rahmatulladagini. Shuncha ish bo'ldi, xudo xolasa. Hozir ko'chalardan ham bitta ko'rsataman, hovlidan. Hovlidan ko'rinishimiz mana. Uklonlar ham hamma narsasi chiroyli bo'lib chiqyapti. Ish ma'qul bo'lib turgan bo'lsa, layklarni bosib turasizlar. Xudo xolasa yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ysalar ham bo'laveradi. Xudo xolasa tunikalarni ham bitgan holatlarini ko'rsatamiz chiroyli. Qo'qonda bu yerda havolar bulut mana. Havolar salqinlab, juda odamga yoqadigan havolar bo'lyapti. Ko'cha tarafdan ko'rinishi mana. Kalitka eshik tepasida bitta arka. Bu yoqda darvozaning tepasida ham bitta arka. Mana shu yerda qo'shni bilan chegarada joy yo'q ekan. Silefa bir yoq kichkina, bir yoq katta bo'lyapti, lekin arkamiz darvozaning o'rtasiga to'g'ri kelyapti. Imkon bo'lganda bu yoqqa ham 70 sm chiqarganimizda yana ham chiroyli bo'lardi. Endi boshqa iloji yo'q. Kalitka eshigimiz tepasiga. Arkamiz narigilardan sal kichikroq qilib joyiga moslab yasatdik. Xudo xolasa bu ham joyiga o'tirdi. O'ziga yarashgan bo'lib, xudo xolasa chiqadi. Yo'qlar abrishotkalari endi qoqiladi. Balki ertaga qoqamiz, xudo xolasa. Chiroyli bo'lib bityapti. Xudo xolasa bu rangi mokriy bo'ladi. Tunikamizda ertaga o'lchaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.